Assalomu alaykum Universal bozor kanalining qadrli tomoshabinlari, qadrli yurtdoshlar. Mana bugun biz Farg'ona viloyati Bo'yda tumani Yangiqo'rg'on chorva mol bozoriga yetib keldik. Bu yerda sizlar uchun sigirlarimiz, qo'qalarimizning narx-navolari bilan tanishtirib o'tamiz. Bugun 5-may haftaning yakshanba kuni. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Xato va kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz oldindan akalar. Hozir qirg'ochdan boshlaymiz. Mana akalar, shved boqma buqalarimiz mana. Bosyapmiz aka. Yaxshimisiz? Hozir akamizdan narx-navosini so'raymiz. Olmoq aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sizmisiz? Qanchadan bo'lyapti bu boqmalar? 2,8,5. 4-tasiga 9 da. Bu turi 9 dan ekan. Qala mana bu 8,5 ekan. Bu turi 9 dan aka? Turi? Mana turi 9 dan. Qolganlarchi? 8dan 11. Bular 9. Kaltaroq, kaltaroq. Oy, oy, oy. Mana shuna kelgan joyidan qo'ymadim. Qancha bo'ldi aka? Uy aka. Qancha bo'ldi? Chekkada 11 ha? Gap yo'q aka. Ko'rona o'sha apkilar xudo xolosi. Mana akalar navbatdagi akamizdan. Aka qanchadan bo'lyapti ular? Mana o'zimiz mesni. Qora parvodan. Aha. Qirg'iziston Bishkek issiq ko'ldi mollar. Ular Qirg'izistondan kelgan. Bishkekdan. Ne hajolat. Aha. Ular narxi menga qarang optimiga optimiga bo'lsa 9,5 da xayri bor, o'tib beraman. 9,5 da necha bosh? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ta qolibdi bu yerda. 10 tasi 9,5 da aka. 95 million xayri bor, o'tib beraman. Xayri bor. Dastavkalarchi? Dastavkasi vodiy bo'ylab bor. Vodiy bo'ylab. Ammo aloqalarimizni ham 9,5 qo'shganga beraman. Ha, qo'shganga bermadim. Ha, 9,5 da ustida yurish kerak. Gap yo'q aka. Nomerlarni aytib o'tib ketak. 91lik. 91lik. 739. 739. 2313. 2313. Akalar mana boqma shved buqalar so'raganlar bo'lsa mana. Ko'chatlar mana. Gap yo'q. Mana arabisi o'zimiz mesni ekan. 9,5 ga bermayapti. Ustiga berdilar. Universal bozor. Qancha bo'ldi aka? 13 million 300 ming bo'pti akalar. Aka nomeringizni aytib ketmayapsiz. Nechida? 94lik. 440. 440. 1808. 1808. Allohu akbar. Mana akalar. Normal narsalar ekan mana. Boshlab oldik aka. Gap yo'q. Mana akalar 9,5 bo'pti mana shuni oldim. Gap yo'q. Barakasini bersin. Akalar mana kattaroq variantlari mana. Angus, Avlikol, Angus, ikki mavslar mana. 250 aka narx? Narx qanchadan aka bularni? Narx aka 21-22 dan tortib 19 ga baho etilyapti, kami bor. O chekkada Angusimiz qancha? 22. Avlikolimiz? Aka 20 dan Avlikol yonmayapti. Angus bilan Avlikol 20 dan, ha? Mavslarimiz qancha? 19 dan 18 ham kam bor. So'ralaveradi. Nomeringiz aytib o'tib ketdik. 90lik. 567. 567. 8098. 8098. Akalar telefon qilaverasizlar mana. Zottor buqalarimiz bor ekan mana akamizda. Buni davomi ham bormi uyda? Bo'ldi aka. Kanalingiz nomi? Universal bozor aka. Nechun qolsin? Nechta bo'ldi obunachingiz? 3100 ga yaqin bo'lib qoldi aka. Akalar. Bitta ko'chat narsalar ekan. Akalar mana mana bu qolamiz 15 dan ekan mana. Shvedlari bor. O'zimizni messinglari ham bor. Mana. Mana.
ekanlar. Bari boqma asha. Bu yemga tayyor holatlari. Yemlaydiganlar ekanlar. Aka tanlab olishga 15 tanmi bu? Kami bor aka. Hammasi 15 tan. Ha, kami. Qayerini berasiz? Nech bosh? 2 4 6 bosh ekan-a. 3ta, 4ta, 5ta, 6ta. 6 bosh. Nomerlar aytib o'tib ketak aka. 99lik. 99lik 827. 827. 25. 25. 34. 34. Bundan bor aka yanasida. Ha, aka. Akalar. Boqma, qolamiz. 15 dan hayron qilib beramiz deyapti akalarimiz. Mana. Hayvon sotib ketdi. 1 minut foydalansak 350 kela plus minus akalar. Qum bo'lmaganda hayvonda. Ushanchini bo'ldi. Qaysi 400 kela ham chiqardi. Asa yemga tayyor holat akalar. 15 dan. Hozir endi siz yaxshi bo'lmasa bu malda 25 minut 100 ga gapiradi. Akalar mana sotilgan variantda 6tasi 15 va 7 dan bo'ldi mana. Svet qilamiz. Arqalardan ko'rsatib qo'yamiz hozir. Oq sahrada. Mana akalar. Mana shu 6tasi 15 va 7 dan bo'ldi. Yetkalari. Qachka bo'lib qolamiz akalar. Qassobga tayyor shekilli bular. 15 va 7 dan bo'ldi akalar. Boqqanga rahmat. Barakasini bersin. Akalar mana gigant to'qamiz. 65 million so'm so'ralyapti-ku. 3 yoshli buqamiz. 50 million savdosi bo'ldi, bermadi akalar. 1 tonnaga yaqin 1 tonna 100 anchinaqangi. Qo'ylari 1.70 chiqadi, akalar. Bozorda eng katta buqasi mana shu. Rutaga kelgan. Havas qilganlar bo'lsa, bitta-bitta like bosib qo'yasizlar. Obuna qo'yasiz. Ana akalar, dehqon akalarimizdan yetuk bo'g'oz. Nechinchi tug'ish? Birinchisi. Birinchisi? Birinchisiga boryapti. Birinchisiga ekan mana. Qo'ylari 1.30, 1.35, 1.40 shunaqa. Suvda qildimi aka? Qancha? 25 yarim. Nech pul bor aytasiz? 30. Yo'q, yo'q. Nomerlar aytib o'tib ketak. 97. 97lik 590. 590. 0277. 02 77. 77. Ekalar yaxshi narsa ekan. Yevichlarga garantiyalar bor ekan. Nech kunligi qoldi? Bir hafta nari berdi. Bir hafta nari berdi tug'adi. Sodaq 25 million sodaqda akalar 30 million so'rashyapti ekan. Telefon qilib so'rayapsizlar. Dehqon ekanmiz mana. Yaxshi niyatda boqman ekanmiz. Ana akalar. Nemis ko'chat mollari. Bunisi 28 ekan, kichinasi, kattasi 30 million ekan. Kichkinasini 25 ga savdo qilibdi akalar. O'ta baland mollar ekan. Aka, qo'lga tegish qancha mana shuni? 30 degan o'zi. 28 ga berib yuraveramiz, ha? Nomerlarimiz necha? 99. 99lik 695. 695. 9757. 9757. Mana akalar. Yaxshi narsalar. Assalomu alaykum. Aka, hurmat, yaxshimisiz? Sizmisiz? Rahmat. Ha, rahmat. Yetik bo'g'oz aka bunimiz, ha?
گپ یو قنچه دی است 22 میلیون کم بار 22 میلیون کم بار ها مکلا 22 میلیون کم بار یتوب بواس بر هفته 10 گون تومان دولسه اکه نمبر لارز نچه 93 93لیق 135 96 20 تور اکه تلفن قول اورسلا من اکه لا یاش نازم ام سوال کنم انا یلو دار زور چ باش یاش نرسلا چقپتو اکه بولانز نار خانچدا Ha? Ha? 7.5 7.5 ga berilmayapti ekan kala mana shu kalasi. 7.5 dan ham. Bunisi chek otdasi. 8.5. Katta 8.5 sotdi. Narx qancha o'zi buni akala? Qo'shilsa beramiz aka. Ustiga qo'shilsa beramiz. Na akala. Aka qancha bilan ish bitadi? Qo'shilsa bitadi aka ish. Qo'shilsa bitadi, ha? Nomeringizni aytib o'tib ketak. 90lik 107 47 97 mana akalar. Yaxshi narsalar mana. Telefon qilaverasiz akamizga. Aka bundan bo'ladimi boshqa yana? Pastani bo'ladi aka. Pastani bo'lar ekan akamiz mana. Yaxshi narsalar ekan. Telefon qilaverasiz. Mana akalar dehqon akamizdan. Yana bitta. Yaxshi kun ajin. Aka bozor qancha qildi buni? 12 qildi. 12 bermadingizmi? Mujjal qancha? 15 baho aytdi. 15 baho aytyapsa. Mana akalar 12 millionga berilmayapti. Aka bundan bormi yana sizda? Yo'q. Shuni o'zi faqat. Nomerimizni aytib o'tib ketdik. 884 884 839 4839. Mana akalar. Telefon akamizdan mana. 15 million baho aytyapti, 12 million savdo qildi akalar. Mubora tushadigan bo'lsa savdosini qil. Akala mana bozorimiz ham nihoyasiga yetdi. Videolarimiz yoqqan bo'lsa like va podpiska unutmanglar. Xato va kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz. O'tkizgan vaqtlaringizga rozi bo'linglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammalaringiz chorvalarga Alloh baraka bersin. Sog' bo'linglar.